assalomu alaykum xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda vashingtondagi studiyamizda men dilshod asadullayev rossiya kuchlari ukraina fuqarolari hayotiga tahdid solishda davom etar ekan qahraton qish chillasida energetik infrastrukturani izdan chiqarishga mamlakatni taslim qilishga urinmoqda Right now what we are are seeing is that um, they are doing this uh, ular ko'proq ukrainlarni bevosita qurbon qilish uchun elektr issiqlik va suv ta'minotidan uzib og'ir ahvolga solish payida deydi petro burkovskiy uh, turkiyaning ko'chma elektr stansiya kemalarini ishlab chiqaradigan car powership kompaniyasi ukrainani energetik inqirozdan saqlab qolishi mumkin kemalar millionlab xonadonga elektr quvvatini yetkazib berishga qodir We have been in contact with since august last year and uh, with the Odessa governorate as well. We could potentially place energo three... kompaniyasi va odessa rahbariyati bilan muloqotdamiz <ideally> ukrainaga jami 300 megavat kuchga ega kemalarni yo'llashga tayyormiz 100 megavatlik ko'chma stansiya odessani elektr bilan ta'minlashi <poop> qolganlari esa yaqin hududlarga xizmat qilishi mumkin deydi Zeynep yilmas rossiya ukraina elektr stansiyalarini vayron qilishda davom etar ekan yirik generatorlarga jiddiy ehtiyoj borayni damda ukrainada elektr ishlab chiqarish hajmi keskin qisqargan ko'plab issiqlik va gidroelektr stansiyalari vayronaga aylangan talabni qoplay olmayapmiz bu jiddiy muammo mamlakat bo'ylab ta'minot uzilgan deydi vlodimir kudritskiy biroq ko'chma elektr stansiyalari himoyasini kafolatlash muhim anqara moskva bilan iliq diplomatik aloqa o'rnatgan ammo bu iliqlik kemalar nishonga olinmasligiga kafolat emas kompaniya masalaga yechim izlamoqda turli tomonlar bilan muzokaradamiz xususan aqsh tashkilot va idoralari moldova va ruminiya hukumati bilan bu ikki mamlakat portlaridan ukrainaga elektr yetkazish imkoniyatlarini izlayapmiz deydi Car Power Ship 30 kun ichida kemalarni sozlab ukrainaga elektr quvvatini yetkazib berishni boshlashga tayyor biroq to'lov masalasi yana bir muammo xizmat uchun to'lovni ukraina hukumati yoki biror xalqaro tashkilot qoplashi hozircha mavhum deydi burkovskiy qish qahratoni kuchayib rossiya qo'shinlari ukraina infratuzilmalariga qarshi hujumni oshirar ekan o'tayotgan vaqt kiyev zarariga ishlamoqda kiyev tevaragidagi ushbu xonadonda injener Alek Kutkov urush boshlanishidan ancha avval Elon Muskning starlink internet xizmatidan foydalana boshlagan minglab sun'iy yo'ldoshlardan iborat starlink tizimi 2019 yildan fazo kengliklariga o'rnatila boshlagan edi anneksiya ortidan 2014 yilda qirimdan kiyevga ko'chib o'tgan injener starlink imkoniyatlarini yuksak baholaydi I started to follow this project from the beginning uh, when it just launched. loyihaga amalga tatbiq etilishi bilan qiziqqanman starlink signallarini qabul qilib o'rganish ishtiyoqim <kükliyongua> kuchli bo'lgan deydi <inaudible> u <inaudible> <inaudible> starlinkning yuqori tezlikdagi internetidan foydalanish uchun yo'ldosh antennasi va signal qabul qiluvchi qurilma kerak xolos ikki yil avval kutkov ularni eBay tarmog'idan xarid qilib starlinkning dastlabki foydalanuvchisiga aylangan rossiya 24 fevral kuni ukrainaga hujum boshladi 2 kun o'tib ukraina raqamli transformatsiya vaziri Elon Muskga twitter orqali murojaat qildi raketalaringiz fazodan muvaffaqiyat bilan qaytayotgan bir paytda rossiya ukraina aholisini nishonga olmoqda ukrainaga starlink xizmatini uzatishingizni so'raymiz Elon Muskdan bir necha soat ichida ijobiy javob keldi bir necha kun ichida ukrainaga lozim qurilmalar yetib keldi may oyida 150 ming aholi ushbu tizim foydalanuvchisiga aylanib ulgurdi. Uh, in in February or in March, uh... avvaliga sezilmadi keyin esa murojaatlar tinmaydigan bo'ldi hamma Starlinkga qanday ulanish masalasida mendan yordam so'ray boshladi deydi kudkov ukraina armiyasi starlink texnologiyasidan keng miqyosda foydalanishni boshlagan kundan u tashqi dunyo bilan muloqot ko'prigiga urush zonalarida harbiy operatsiyalarni boshqarish tizimiga aylandi kutkovning aytishicha SpaceX x ukraina urushi sharoitida starlinkni real sinab ko'rmoqda ofitser aleksey shevchukning aytishicha harbiy operatsiyalar davomida starlink ishonchli aloqa vositasi sifatida muhim rol o'ynamoqdaststarlinkning tengi yo'q u ko'zimiz va qulog'imiz deydi ofitser rossiya kuchlari starlink texnologiyasidan xabardor biroq uning signallarini bloklash deyarli imkonsiz kutkov qariyb 1 yil davomida kvartirasi balkonini xizmat ofisiga aylantirib starlink qurilmalarini ta'mirlash bilan mashg'ul o'q teshib o'tgan antennalarni ham sozlamoqda shu tariqa vatan mudofaasiga o'z hissamni qo'shayapman deydi injener xizmatim yeah, bepul kunduzi o'z kasbimni qilaman <laughs> kechalari starling qurilmalarini ta'mirlayman deydi ufidokorona xizmati orqasidan kutkov prezident zelenskiy bilan time jurnali sahifasidan o'rin oldi uzluksiz internet xizmati ta'minoti uchun xizmat qilayotgan injener deyarli har kuni pochtaga qatnaydi harbiy qismlardan kelgan qurilmalarni tuzatib pochta orqali yana frontga yo'llaydi zulmga qarshi shunday kurashayapman, deydi u 2022 yil yevropa ittifoqi chegaralaridan noqonuniy o'tishga aloqador 330 mingta holat aniqlangan bu bir yil avvalgi ko'rsatkichdan 64% yuqori ukrainadan kelgan millionlab qochqinlar bu raqamlarga qo'shilmagan hisobotni yevropa chegara agentligi frontex taqdim etdi migrantlarning deyarli yarmini suriya afg'oniston va tunis fuqarolari tashkil etgan shuningdek misr bangladesh va nigeriyadan ham migrantlarning katta oqimi yetib kelgan. O'tgan yil bu mamlakatlarda xavfsizlik va iqtisod avvalgidan da yomonlashdi deydi martin xofman migrantlar italiyaga asosan g'arbiy bolqon va markaziy o'rta yer dengizi marshruti orqali yetib kelgan italiya hukumati boshpana berishga doir qator qonunlarni qabul qildi chegara bilmas shifokorlar tashkilotiga ko'ra yangi tartib migrantlarni dengizdan qutqarishga to'siq bo'lmoqda gretsiya ham migrantlarni qutqaruvchi tashkilotlar faoliyatini cheklamoqda ekspert kamino martera martinez ukraina urushi siyosiy muhitni buzganini aytadi the the common uh, discourse at the moment uh, here in Europe goes. yevropada joriy kurs mohiyati shunday qo'shni hududlarning qochqinlar muammosiga ko'z yummaymiz lekin dunyoning boshqa qismlaridagi nizolar yukini yelkamizga olmaymiz deydi ekspert rossiya bosqini boshlanganidan buyon o'n uch million ukrainalik qochqin yevropa ittifoqiga o'tgan millionlab odam yevropadan ukrainaga qaytgani haqida ham ma'lumotlar bor that attacks on the the civilian infrastructure are part of uh, the war strategy of, of strategy Russia. infrastrukturaga zarba berish rossiyaning urush strategiyasi ekaniga guvoh bo'lyapmiz bu hozircha qochqinlar oqimini oshirgani yo'q ukraina jamiyati va iqtisodi og'ir vaziyatga bardosh bermoqda biroq vaziyat toqat qilib bo'lmas darajaga yetsa qochqinlar oqimi kuchayadi deydi ekspert uh, xofmanga ko'ra ukrainalik qochqinlar yevropa mehnat bozoriga chuqurroq kirib bormoqda. Uh, Odatda birinchi yil migrantlar yangi muhitga moslashadi turar joy bolalarni maktabga joylash tibbiy xizmat imkoniyatlarini izlaydi ikkinchi uchinchi yildan esa mehnat bozorlariga kirib keladi deydi Hofman. yevropa ittifoqi belarus hukumatini 2021 yildan buyon polsha chegaralariga atay migrantlar marshrutini tuzganlikda ayblab keladi ittifoq shuningdek ayni taktikani qo'llashga qodir rossiyadan ham gumonda um, sort of uh, of... kreml yaqin sharq shimoliy afrika va kaliningradga ka aviareyslarni ko'paytirdi taxminimcha bir inqirozni boshlash payida deydi martera Martinez. yevropa ittifoqining umumiy migratsiya siyosati bo'yicha maxsus sammiti kelasi oy o'tishi rejalangan ekspertlar a'zo davlatlar pozitsiyasidagi uzoq yillik qarama qarshilik o'zgarish yasashga to'siq bo'lishini aytmoqda shuning <coughs> bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz ko'rishguncha xayr